assalomu alaykum youtube kuzatuvchilari yaxshimisizlar rossiyada dollar kursi yana ko'tarilishni boshladi ko'rib turibsiz 1000 dollarimiz 97.220 yetti ming ikki rublni ko'rsatyapti bu markaziy bank ko'rsatkichlari 29. oktyabr seshanba kuniga o'tdik tungi soat birlar atrof амурskи vaqti bilan rossiyadan turib o'zbekistonga tojikistonga qirg'izistonga dollarning yuborish narxlari ko'tarildi приложенияlarda ham ko'rib o'tamiz ko'pchilik bilgan zolotoy koronada hisoblab ko'ryapman ming dollarimiz yuz ming olti yuz oltmish olti rublni ko'rsatdi bu o'tgan haftada to'qson to'qqiz ming to'qson sakkiz ming rublda ko'rsatgan edi hozirda mana ko'rib turibsiz yuz ming rubldan oshib ketdi boshqa приложенияda ham hisoblab ko'ramiz bu yerda ham ming dollarni yozib ko'rdim yuz ming to'rt yuz ellik rublni ko'rsatyapti o'tgan haftada bunda ham to'qson to'qqiz ming to'qson sakkiz ming rublga ming dollar jo'natishingiz mumkin edi hozirda esa mana ko'rib turibsiz anchagina ko'tarildi yana dollar kursi ko'tariladimi yoki tushadimi deganlar uchun grafik bo'yicha ko'rib o'tamiz va ekspertlarning xulosalarini ham aytib o'tamiz grafigimizda ancha qimirlashlar kuzatildi mana ko'rib turibsiz faqat ko'tarilishlar kuzatildi ekspertlarning aytishi bo'yicha ham yana qimmatlash ehtimoli bor deyishmoqda chunki oltinning narxi keskin ravishda oshib bormoqda shunga qarab dollarning ham narxi oshishi yana kutilmoqda hozircha yangiligimiz shulardan iborat videoga layke bosing do'stlaringiz bilan ulashib qo'ying